Sochi yozgan bir kilovat davlat haqqini yoqmaganmiz, noto'g'ri. Elektr bo'lmasa faoliyatdan faoliyatimiz to'xtaydi. Mana pastdagi tadbirkorlar, mana bulan ham faoliyatlar to'xtaydi. Ogohlantirish berish kerak edi deb bilamizmi? Lekin hamma haqqi to'lab borishgan. Ha, bular to'lab borishgan. Faoliyatini boshlaganiga endigina 1 oy bo'lgan ushbu tadbirkorlarning faoliyati kuni kecha majburiy ijro byurosi tomonidan to'xtatib qo'yildi. Aslida voqea qanday bo'lgan edi? Bo'yicha bu yerda elektr tarmoqlari davlat ro'yxatidan o'tmagani uchun uzib ketilgan. Ogohlantirish keldimi sizlarga? Uzib ketishi to'g'risida yoki davlat ro'yxatidan o'tkazishingiz kerakligi haqida ogohlantirish berilganmi? Yo'q, hech kim mana shu paytgacha nima qilsan, qaydan ochding, qaydan to'xtatding deb bizga ham aytishmagan. Oq, men aytdim, hech bo'lmasa bir kunga muhlat beringlar, yangi ish boshlaganmiz, mana joy egalari keldilar. Kelinglar, shularga anaqa yordam qilib beringlar desalar ham, yo'q, uzamiz deb faoliyatimni to'xtattirib qo'yishdi. Mana o'zi 3 ta ishchimni ishsiz qolib ketdi mana, ishimiz o'zi to'xtadi. Hozir jarima to'laymiz, jarimani ham qayerdan olib to'laymiz bilmayman. Mana endi ishsiz qolib ketdi. Tadbirkorlarga qonun bo'yicha ogohlantirishsiz ismni uzib ketishga majburiy ijro byurosi xodimlarining haqqi bormi? Ogohlantirishlarsiz hech qanday muddat bermasdan. Tadbirkor ulgurji iste'molchi tarzida elektr ta'minot shartnomasi tuzmagan bo'lsa, ya'ni hisoblagich rasmlashmagan bo'lsa, Vazirlar Mahkamasining 22-sonli qarori bor. Hozirgi kunda o'zgartirish kiritib 838-sonli qarorga o'zgartirildi. Unda shunaqa tartib bor, agar qoidabuzar iste'molchi, ya'ni ruxsatsiz tarmoq qo'llangan bo'lsa, uni majburiy ijro byurosi xodim tomonidan qoidabuzar davlatnomasi tuziladi. Tarmoqdan uzish davlatnomasi tuziladi. Va tarmoqdan uzib qo'yiladi degan joy bor. Majburiy ijro byurosi xodimi elektr siyosat xodimiga qarata jamoat joyida haqoratli so'zlar ishlatilishi ham majburiy ijro byurosi vakolatiga kiradi. Yo'q, unaqa vakolat kirmaydi lekin. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan videolarga ko'ra siz elektr siyosat xodimlarini jamoat joyida axloqsiz so'zlar bilan so'kkansiz. Bu vakolatingizga kiradimi? Yo'q. Birinchidan biz elektr energiya tarmoqlari xodimlarini so'kmaganmiz. Biz kelib, o'sha tartib bo'yicha tushuntirib, holat yuzasidan tushuntirganmiz. Nabe so'kmaganish boshqa narsa bo'lmagan. Demak, so'kmagansiz, ularga o'xshagan gap gapirmagansiz, shundaymi? Lekin 2019-yil, 20-asrda yashaymiz, texnika zamonlar hammasi kuchayib ketgan, balki bu montaj bo'lishi mumkin. Montaj bo'lishi mumkin. Maylimi hozir shuni ko'rsak, hamani oldida. Montaj qilinmagan holatini. Inspektor mana yuradi, kechqurun 12-da yig'ilishdi. Baqada biz bilib Kemal'i bittikten ko'z yumuyordu. Ya böyle kılıçtıkken ya bizi kursi yıkıp koştum ya bizimle buluştum mu misal için. Vaz vaz kılıp geç yere, tınıp geç yere de bağırın herif mi? Yetim yerli kılavatan vokal geti yaptık mı? Yok yok, bu siz mi sizmez mi? Ben telefon okuyacağım ben. Siz gapirayotgan siz. Tadbirkor faoliyat ko'rsatayotgan joyga mutaxassis bilan kirganimizda yana bir qiziq holatga duch keldik. Tadbirkorga yozilgan akt qog'ozi bir necha barobar oshirib yozilganiga nima deysiz? Artel muzatkichi aslida 30 vatt bo'lib, u akt qog'oziga 39 kilovatt deb yozilgan. Protsessor esa aslida 450 vatt bo'lib, 700 volt deb yozilgan. Monitorlar esa 12 voltni tashkil etsa, akt qog'ozida 20 volt deb qayd etilgan. Bu holat yuzasidan majburiy ijro byurosi boshlig'idan intervyu olmoqchi bo'lganimizda voqea joyidan ular g'oyib bo'lib qoldilar. Ular bilan telefon orqali bog'lanmoqchi ham bo'ldik, lekin quyidagicha javob oldik. Alo. Kelyapsizlarmi, kutib turibmiz? Yo'q, biz bormaymiz o'zingizga. Nimaga? Yig'ilishga keldik. Bu holat yuzasidan yakuniy xulosani o'zingiz bering. Shavkatbek Mahmudov, Laziza Yusupova, Markaziy studiya uchun.